Ye, ukam, zo'r narsalar bor ekan, manda. Mashalloh, mashalloh. Bu nima, bilasanmi? Tasbeh hoki. Ya, bu tasbeh emas ekan. To'g'ri, tasbeh. Man senga tushuntirib bering. Mana bor, mana. Yaltirab turgan. Tamam. Bu otel. Bu otel. Mana bor, mana. Donalar. Tamam. Ko'ryaptimi? Donalar bu. Farzandli bu. Farzandli. Ona qayerda, bilasanmi ona bu? Ona. Ne? Ona bormi mana? Mana shu ip bormi, mana ushlab turgan. Ya'ni hammasini ushlab turibdi mana. Mana shu ona bo'ladi, mana shu ip. Aka. Agar mana shu ip bo'lmasa, mana otani ham topolmaysan. Mana aka, uka, hammasi bor. Uzolmayman bu narsani tasvir. Chochilib borib yo'q ketadi. Aka ukadan ayriladi. Aka singildan ayriladi. Ko'ryapsan? Bu hozir bir chiroyli bo'lib turibdi-da. Atang.